Blogerlar, sizlardan iltimos ukalar yo singillar qo'yishdan oldin hamma narsaga aniqlik kiritib turib keyin qo'yinglar. Hamma qo'shiqchilarga yo san'atkorlarga negativ gapirish noto'g'ri, bilib bilmasdan. Sizlardan iltimos, biz bu ishni qilmaydi. Avvalo birovni to'yiga borib, birovni bolasini otib olishni o'zi noto'g'ri. Aytdi o'sha to'yda egalarni o'zlari qilgan ish u. To'g'ri nima qilinglar, gapirganda ham birovni bolasini urib bo'lmaydi, urishini tursin, olib tashlab ham bo'lmaydi bitta joyni hozirgi zamonda. Ijtimoiy tarmoqlarda Urgutdagi to'ylardan birida xonanda Xurshid Rasulov ishtirok etgani aks etgan videolar keng tarqaldi. Lavhalarda ayrim mehmonlar uning ustiga pul sochayotgani ko'rinadi. Ushbu holat internet foydalanuvchilari orasida turli fikr va munozaralarga sabab bo'ldi. Ayrimlar buni to'y an'anasi sifatida baholagan bo'lsa, boshqalar bunday holatni tanqid qildi. Elimiz suygan san'atkor Xurshid Rasulov ushbu voqea yuzasidan video murojaat bilan chiqdi. Marhamat, batafsil videoni tomosha qiling. Videoni barcha ko'rishi uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. Uydagilaringiz naqd pul olishi uchun siz ham naqd pul yuborishingiz shart emas. Shuni bilarmidingiz? Uydan chiqmagan holatda yubormobil ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizga AQSh dollaridan naqd pul o'tkazmalarini amalga oshiring. Sizning kartangizdan rubl yechib olinadi. Uydagilaringizga esa AQSh dollaridan naqd pul bo'lib boradi. Hoziroq yubormobil ilovasini yuklab oling va qulayliklaridan bahramand bo'ling. Assalomu alaykum barcha ijtimoiy tarmoqda o'tirgan, kuzatgan bizni muxlislarimiz. Bitta narsaga aniqlik kiritib qo'yay dedim. 25-iyun kuni Urgutda to'yda bo'lganmiz. O'sha yerda to'yda hali bolachalarni otib yuborgan ekan kimdir. To'yda uni bizni odamlarimiz bu ishni qilmaydi. Avvalo birovni to'yiga borib, birovni bolasini otib olishni o'zi noto'g'ri. Aytdi o'sha to'yda egalarni o'zlari qilgan ish u. Shuning uchun deb bilib bilmay menimcha analiz qilish noto'g'ri, birovga noto'g'ri hukm chiqarish bilib bilmasdan o'zim aytib beray dedim. Shunga aniqlik kiritib turib, men tilim qisiq bo'lganda yo bir noto'g'ri ish qilgan bo'lganimda indamay chekkada o'tirgan bo'lardim. Hozir gapirmasdan, buni gapirmagan. Shuncha kundan beri xizmatlarda bo'ldim, vaqtim bo'lmadi kirgani, bugun vaqt bo'lib qolgani uchun shunga aniqlik kiritib qo'ydim. Hali blogerlar, sizlardan iltimos ukalar yo singillar qo'yishdan oldin hamma narsaga aniqlik kiritib turib keyin qo'yinglar. U qistirgan bo'lsa to'yda egasi, men uni qistirgin degan joyim yo'q. Yo boshqa to'yga borganingizdan keyin qistirgin demaysiz, boshqa demaysiz. Shuning uchun sizlardan iltimos, bu noto'g'ri negativlar yozmanglar. To'yda egasi qistirgan bo'lsa, masalan, o'zini cho'ntagidan qistiryapti, mayda pul qistiryaptimi, yirik qistiryaptimi, u uni problemasi. Lekin u qo'shiqchi, hamma qo'shiqchilarga yo san'atkorlarga negativ gapirish noto'g'ri, bilib bilmasdan. Sizlardan iltimos, to'g'ri nima qilinglar, gapirganda ham birovni bolasini urib bo'lmaydi, urishini tursin, olib tashlab ham bo'lmaydi bitta joyni hozirgi zamonda. Hamma ham ota-ona farzandlarini yaxshi ko'radi. O'shalar qatori biz ham farzandlarimizni yaxshi ko'ramiz. Hurmat bilan Xurshid Rasulov, uylaringda yaxshi kunlar bo'lsin, faqat topganlaring yaxshiliklar bo'lsin. Birovga yomonlik tilab bo'lmaydi. Yomonlik tilasangiz ertaga o'zingizga ham qaytib qolishi mumkin. Xudodan hammamiz qo'rqaylik. Sog' bo'linglar.